Akalar, bu videoni o'tkazib yuborsanglar qattiq adashasizlar. Sababi bu tarafda o'ta необычный kuyov bola набор imiz tayyor bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Qassob набор bu. Endi boltasiga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Boltasi ham 2 kilodan oshiq. Nima deyapti Damaskisdan? Boltaga qilganmiz. Bemalol suvaylarni, go'shtlarni nimani to'g'ri kelsa chopaveradi. Damaskisdandan chopqisi. Латунь larni qo'yganmiz. Корейский берёза, стабилька. Mana. O'ta go'zal ishlarimizdan bo'ldi. Bu yangilik bo'ldi. Farg'onalik akalarimizga qilib berdik bunimizni. Eng qizig'i bu kesadi ham. Nima deyapti? Ancha muncha Damaskisdan bunaqa kesalmaydi akalar. Bu tarafda Qozog'istonlik bitta bavrimizga qilib berganmiz bu набор imizni. Bundan yana 2 komplekt bityapti. Akamiz уже 5 заказ i bunisi. Полный Qozog'iston ta'minlayman deyapti набор lar bilan. Kimga qanaqa набор lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha доставка larni qilib beramiz. SNG davlatlarga ham qilib beramiz, bosinglar.